O'shanda aldanib qoldim. Yiqildim va turdim, saboqlar oldim. Bu dunyoda yashab o'rtanib toldim. Yo Rabbim, jannatga ketgim kelyapti. Jannat bog'larini sekin aylanib, Allohim huzuring tomon shaylanib, rozimisan mendan shunga o'ylanib, Yo Rabbim, jannatga ketgim kelyapti. Atrofimda bo'lar mingtalab hurlar, barini yuzidan yog'ilib nurlar, qiyomat qoyim deb chalinsa surlar, Yo Rabbim, jannatga ketgim kelyapti. Odamlarning g'iybati to'xtamas sira. So'zlari to'lgan yolg'onga qara, Umidjon ulardan charchadi mana. Yo Rabbim, jannatga ketgim kelyapti. Zulm qilib kelgan o'sha zolimlar, dono so'z so'zlaydi o'zicha olimlar, hayotdan bezdirgan o'sha qotillar. Yo Rabbim, jannatga ketgim kelyapti. Rasulim yonida men suhbat quray, muborak qo'llarin yuzimga suray, Robbimning tengi yo'q yuzini ko'ray. Yo Rabbim, jannatga ketgim kelyapti.